Коронавирус инфекциясы тарқалышыға қарсы қосымша чара-тадбирлар тоғырысында Өзбекстан Республикасы Вазирлер Махкамасының 23 марттағы қарорға көрі 24 март саат 00:01-дан бастап басқа худудлардан Ташкент шаһарына кіріш автобус, микроавтобус, жеңіл автотранспорт, авиақатнаулар ва темір жол транспорты вositalari арқылы тоқтатылды. Лекин айрым истисналар амал қылады. Xususan, Toshkent shahrida doimiy ro'yxatdan o'tgan shaxslar, shuningdek, Toshkent viloyatida doimiy ro'yxatdan o'tgan holda Toshkent shahrida mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan davlat organlari va muassasalari, nodavlat tashkilotlarida ish beruvchi tomonidan taqdim etiladigan tegishli ruxsatnoma asosida xodimlari hamda yuk tashish bilan bog'liq hollarda Toshkent shahriga kirish va chiqishga ruxsat berildi. Toshkent shahriga kiruvchi va chiquvchi shaxslarda koronavirus infeksiyasi alomatlarini aniqlash bo'yicha majburiy tibbiy nazorat o'rnatildi. Respublika hududiga xorijiy davlatlardan, shuningdek, Toshkent shahriga boshqa hududlardan kirib kelayotgan barcha transport vositalari, tovar va yuklarning majburiy ravishda dezinfeksiya qilinishi ta'minlanmoqda. 2020-yilning 24 mart sanasi soat 00:01. Ayni paytda biz erkin muntazam yo'l patrul xizmati maskanidamiz. Koronavirus infeksiyasining tarqalishini oldini olish maqsadida boshqa hududlardan Toshkent shahriga kirib kelayotgan har qanday transport vositalarining harakati ayni paytda to'xtatildi. O'zbekiston Respublikasida aholining sanitariya epidemiologik osoyishtaligi va xavfsizligini ta'minlash, koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish, fuqarolarning hayoti va sog'lig'ini himoya qilish maqsadida poytaxt yo'llari yopildi. Toshkent shahrida doimiy yashovchi fuqarolargina muntazam yo'l patrul xizmati maskanlari, blokpostlar va to'siq postlar orqali shaharga kiritilmoqda. Barcha postlarda davlat yo'l harakati xavfsizligi xodimlari nazoratni kuchaytirgan holda poytaxtga kelayotgan avtotransport vositalarini boshqa hududlarda yashovchi fuqarolarni o'z yashash manzillariga qaytarmoqdalar. Koronavirus infeksiyasining tarqalib ketishini oldini olish maqsadida hukumatimiz tomonidan kechiktirib bo'lmas choralar ko'rilmoqda. Bunday choralardan biri Toshkent shahriga kirib keluvchi barcha yo'l patrul xizmati maskanlari, Toshkent shahridagi 6 ta muntazam yo'l patrul xizmati maskanlari, 6 ta blokpostlar va 7 ta to'liq postlar to'liq yopilgan. Bundan tashqari 64 ta ichki yo'llar ham to'liq yopilgan. Toshkent viloyatidan Toshkent shahriga kirib keluvchi 5 ta blokpost va 5 ta to'siq postlar to'liq yopilgan. 24 martdan boshlab poytaxtga avtobus, mikroavtobus, yengil avtotransport, aviaqatnovlar va temir yo'l transporti vositalari orqali kirish to'xtatildi. Yuk tashuvchi transport vositalariga esa bunday cheklovlar qo'yilgani yo'q. Poytaxtga kirish to'xtatilgandan so'ng Toshkent viloyatidan Toshkent shahriga qatnab ishlaydigan fuqarolar nima qiladi degan savol ko'pchilikni o'ylantirayotgani hech birimizga sir emas. Ayni paytda bu masalaga oydinlik kiritamiz. Toshkent viloyatida propiskada bo'lib, Toshkent shahrida ishlaydigan fuqarolar qanday tartibda postlardan o'tadi? Juda to'g'ri savol berdingiz. Bu hozir juda ko'pchilikni qiziqtiryapti. Toshkent shahrida doimiy ro'yxatda turuvchi, shuningdek, Toshkent viloyatida doimiy ro'yxatda turib, Toshkent shahrida ishlaydigan fuqarolarga ish beruvchi tomonidan maxsus ruxsatnomalar berilsa, Toshkent shahriga kirishlari, chiqishlariga ruxsat berilgan. Koronavirus infeksiyasi Toshkent shahri hududida aniqlanganligi tufayli ushbu infeksiya respublikaning boshqa hududlariga tarqalishining oldini olish uchun bunday choralar ko'rildi. Bu esa fuqarolarni vahimaga tushishiga asos bo'lmaydi. Aksincha, aholi salomatligini asrash yo'lda qilinayotgan ishlarga barchamiz kamarbasta bo'lishimiz lozim. Shundagina birgalikda sinovli kunlarni ortda qoldiramiz.